Bugün mana şu kun tertibdeki masala boyunca her bir hakim şaşılmazdan menga aytib beradi. Var mı sende o imkoniyat, içki imkoniyat yok mu? Var bo'lsa nimaga xiyonat qilyapsan xalqimizga? Nimaga borib pulni o'zlashtirmayapsan? Nimaga bergan kreditni qilolmayapsan? Mana men bugun hammangdan so'rayman. Mana bugun 1-sentyabr. 290 ta maktab obyektlari qurilish ta'mirlashlari nihoyasiga yetmagan. Bu nimadan dalolat? Birranta mana shu bugunga aytgan kamchiliklar bo'yicha men bugun investitsionni dasturni tugataman. Kelgusi yil maktab bo'yicha pulni bermayman shu viloyatlarga. Hokim aybdor deb o'zing televizorga chiqartiraman hammangni. Men aybdorman shuni bajarmaganimga deb. Andijon 25 ta, Buxoro 24 ta, Jizzax 12 ta, Qashqadaryo 32 ta maktab. Navoiy 8 ta, Namangan 12 ta, Samarqand 8 ta, Surxondaryoda janob prokuror bilan gaplashayotgan bir hokimimiz bor bizda. 29 ta maktab. Sen prokuror bilan telefonda gaplashdan oldin maktabni qurilishini joyiga qo'yib qo'y. Charchagan bo'lsang ishdan olaman seni ham. Toshkent viloyati janob Mirzayev 41 ta, Sirdaryo 6 ta, Farg'ona 23 ta, Xorazm 6 ta, Toshkentda 23 ta maktab oxirigacha yetkazilmagan. Bugun kechqurun hammang menga xat yozasan. Agar birontangni gaping aligi bo'lsa ishdan olaman hammangni. Tagi bo'lmasa agar. Bu video murojaatim Tura Bobojonovga, Surxondaryo hokimiga. Tura nima bo'ldi, jura? Kecha selektorga yurtboshimiz Shavkat Miromonovich bitta gapirgandan labingdan ochiq chiqib ketdi-ku. Sen yetib bormaydi, audiozapislarda o'ylading. Yurtboshimiz ilparvor, hamma narsani kuzatib o'tiribdi. Hurmatingni bilib, saqla. Nima qilayotganingni o'ylab qo'y. Prokuraturaga hujum qilma. Prokuratura ishini qilyapti. Vallomat o'zingni yig'ishtir. 8 ta Surxondaryoda janob prokuror bilan gaplashayotgan bir hokimimiz bor bizda. 29 ta maktab. Sen prokuror bilan telefonda gaplashdan oldin maktabni qurilishini joyiga qo'yib qo'y. Charchagan bo'lsang ishdan olaman seni ham. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Bu video murojaatim Surxondaryo hokimi Tura Bobojonov, Tura Sotaqulov bilmayman. Tura menga qara jura. Sen bokka vabshe haddingni oshib ketding, bilasanmi? Oxiri borib mana Xudoga behisob shukr egasiga gaplar borib yetdi. Yurtboshimiz Shavkat Miromonovichdan qaypson olding. Hammani oldiga kimligingni bildirib bo'lding. Sababi bilasanmi? Sen hammaga tosh otib chiqding. Hech kimni yashatgan qo'ymayapsan. Qonunni so'rayapsan, o'tirib turib xalqni izdivosa qilyapsan. Sen kimsan o'zi obshi? Hokim bo'lsang, hurmatingni bil. Xalq bor, sen ishlab turibsan. Xalq bo'lmasa, sen bir so'mga qimmat odamsan, bilasanmi? Tura o'zingni yig'ishtir, jura. Bir qarasa prokuraturangga oslayapsan, bir qarasa boya traktorchilarga, bir qarasa dehqonlarga, bir qarasa dov yurak qizmi boya surxondaryolik. İçi kuyup gitti beçeram. Baya bozarda oranadan joyini sotayotgansa uzlaştırıp sarsan sargardan buyurdu o kız. İki yıldan beri eki çopa, beki çopadı. Hakimge buyruk verirsen deyle kuzga oku, kama, dudakı, sudakı, o hakkını sur yaptı senden. Senden korkutu bir olamın dege oku ki doğu yürek kız. Birinci aşıpke, ikinci aşıpke neme hakkın var sen prokurorlarga uslovya koyup. Prokurorlarga aytti, joningni qiyna dedi yurtboshimiz Shavkat Miromonov selektorga mingmat talab aytdi. Qanday prokurorsan? Hokimni aybini tovdiyapti. Qayerga pulni o'zlashtirib ketyapti? Nima qilyapti? Ko'rdingmi sen vallomatlaring bankdan pulni o'zlashtirib ketgan prokuratura ishlab seni ildizingni tovyapti degan aybingni oshkor qilib dela qo'zg'ayapti. Sen notozada keting. Notozaligi uchun priget qilyapsan. Prokuraturaga telefon qilib turib, onasidan so'kasan, kimsan sen? Onadan kelasan. Bugun o'tirgan stoling ittaga boshqa biroq o'tira. Ishlayman degan tiqilib ketgan. Sen bosim o'tkazma odamlarga. Shundaymi? Oshirib qo'ygan joying yo'q. Prokuraturaga ham boshqa ham. Prokuratura ishini qilyapti. Ishi otasiga rahmat. Topyapti, izlayapti, o'ylanyapti, o'qimishli odamlar. Harakat qilyapti, senga o'xshagan vallomatlarni oshkor qilib ko'rsatyapti o'g'irliginni. Ularga qarab sakraysin,
Battanki rasva qildin bu ya milliy xavfsizlikni qamagan ishiga men selektorga ketganimcha o'limni afg'on o'lganimga qisib olib qamab deylar deb turib milliy xavfsizlikni vobshe bir pul qilib deylading hamming. A shu milliy xavfsizlikni turgani yaxshi edi. Turganga sizlar hayma qilib turading. Hozir milliy xavfsizlikni lavozimni pasaytirib qo'ygan uchun sizlar quturib ketding. Men bu narsaga qarshiman. Naborat yana milliy xavfsizlikni tiklab joyiga qo'yib qo'ysin. Shular ishlab turuvdi, sizlar kallangni egirading xalq to'liga. Hozir hech kimdan qo'rqmayapsan. Sen nima yurtboshimiz Shokut Miromonovichni erkin ulimisin, Osmondan kelasin. Yurtboshimiz Shokut Miromonovichni o'g'illari hali odamlarga betib zulm o'tkazmagan. Yoki birontasi. Sen kimsin? Sen hokim bo'lib turib buncha odamlar qiynaysan. Haqqing yo'q, o'zingni yig'ishtir. Tura. Yaxshi bo'lmaydi bo'lmasa, jo'ra senga. Kallangni ishlat. O'z xonaga qo'yib qo'y odamlar, sog' bo'l. Ko'rishguncha. Gul o'barib ber boya qizga. To'yi bo'layotgan qizga pachka-pachka gul o'barib, men videoga o'ma deyishdi, bilasan. Hamma joyda sharmanda sharifdan qitdilaring. Ahmoq. Senga o'xshagan hokimlar loy deyasiman. G'aniyevga ham, Qayitovga ham, senga ham bir narsani ogohlantirmoqchiman. Balamparvoz raqamlar, menga balamparvoz gaplar kerak emas. Xo'p bo'ladi. Yerdalda bo'lmaydi. G'aniyevga ham katta ogohlantirish. Mana bugun seni birinchi ma'lumotimda olib tashlaganim bejiz emas, nimaga san oyog'i yerdan uzilgan. O'zi umuman vazirlar hammalaring sal oyoqlaring yerdan uzilib qolgani bu ham haq. Ko'ping o'ylayapsan-ki, hammanga xolaganing mumkin deb. Xolaganing mumkin bo'lmaydi bundan bag'a. Nazorat juda kuchayadi. O'rinbosarlaring ham fidoilik bilan ishlamasa hammasi ketadi. Juda katta sanda armiya bor. Men bilan suhbatda bekor seni bir hafta borib o'rganib kelgan deb aytganim yo'q. Qishloq xo'jaligiga mablag' kerak. Pul bo'lmasa hech bola bo'lmaydi hech qachon. Lekin uni talantaroj qilish kerak emas uni. Har birlaring o'tirib klasterlar bilan yana bir marta o'tirib olib, manfaatdorlik nima bo'ladi? Mablag'lar qanday natija berganini hisob-kitob qilyapsizlarmi degan savolga ijobiy javob yo'q hozircha. Voyit. Shun. Sen ham shuni borganingda faqat dalaga yurib, sen ham yolg'on gapirish kerak emas, dalani yurgansan. Sen ham 2 yil yurding dalamadala loyiha qilib. Endi qishloq xo'jaligini loyiha qilishni o'rgatish kerak. Xo'p, bo'ladi, hurmatli prezident. Shuning uchun Hayitovdan ham, G'aniyevdan ham Voyitovdan ham juda qattiq so'rov bo'ladi, shuni bilinglar. So'rov qattiq bo'ladi. Bugungi hamma gaplardan xulosa, agar ish uslublaring o'zgartira olmasalaring, men sizlarni o'zgartirishga majbur bo'laman.